Aqsuning Baynayisida bir guruh hujumchilar 18 sentabr kuni sahar soat 3 mezgilida Terek bozorining Tog'bag'irdagi so'g'on ko'mirkon soqchilari ko'mirkon xo'jaylariga hujum qilgan. Tavallikdagi soqchi xodimlari va aholilarning oshkorlashicha, voqeada oz deganda 40 kishi o'lgan va yaralangan. O'lganlar orasida Terek bozorlik soqchixonaning 5 nafar soqchisi bor ekan. Tövəndə bunun təfsilatını muxbirimiz Şöhrət Hoşurdan anlaysınlar. Hey? Bu qızıl saçxana mı? He, kızıl saçxanası. Qancha adam navbat turasizlar hozir? Bunu idare başlığı kuybağa qilib, əngizini kılpırıb dapırlı, he? Bala, siz bu rasmiy saççımı, yardım saççımı? Rasmiy saççıyım. Bu nima ehtiyojchanlik bu? Yuqoridan belgilimiz bor, yuqoridan. Davlat maqsadida chetilgan har qanday masalalarni oshkorlash qo'ymaydi. Men qarang, hozir biz so'rayotgan narsa voqeaning tafsiloti emas. Siz hozir bizning so'rayotganimiz, sizlar navbat turayotganlar, mush voqeadan xabardor holat turayotgamsizlar, xabarsiz holatmi deb mush nuqtadan so'rayapmiz. Ya'ni voqeadan xabaringlar bor, shundaymi? Xabarim bor. Voqeada qancha odam o'ldi? Uni men o'qimayman. Qancha odam yaralandi? Uni o'qimayman. Voqea yuz bergan sizning saçxana oraliq qanchalik bor? Uni hozir besh bo'lmaydi, men idora başliğı kuybağa qilib angizib. Ya voqea yuz bermadi deb deyalamsiz. Buni to'g'ri tushuning. Idora başliğı kuybağa qilib, bo'lsangiz qistab turibman. Nemishqa degan olmaydi bala. Voqea cho'ng bo'lganlik uchunmi? Ish jiddiy bo'lganlik uchunmi yoki cho'ng bo'ldimi, kichikmi? Çoğunluk küçükmü? Bizim idarenin başlıkları yani ulaştırgan. Ben degan gapni tushunsangiz, bunda ko'chlar suratga chiqmayapti. Ne bildimsa? 您好，欢迎致电动城线，您先继续。您好。Qanday bo'lingiz? 你稍等一下啊。喂。Qanday bo'lingiz yaxshimi? Yaxshi. Bu qaysikina voqea yuz bergan ya o'rin qaysi o'rin bu? Bozorchimi yoki yezimi? Uni so'rab. Nima qilganligimizni biz o'zimiz bilamiz. Uni men bilmayman, boshqamizni so'rang, boshqa borib ha. 喂，上几天这个发生的这个爆炸事件在哪里发生的？这样的，我跟你说，我们是有纪律的，什么东西听懂了吧？我们作为一个下属机构部门，保密的规定啊，我们也必须要履行这个规定，不能随便说的，好吧？不好意思啊。Hürmetli radyo anlıqçılar. Yuqorqi soqchi xodimlari voqea haqida tafsiliy ma'lumot bermagan bo'lsa-mu, ammo voqeaning yuz berganligini inkor qilmadi. Biz orqadan Baynayisidagi yana bir qism idora jamiyatlarga telefon qildik. 喂，你好。啥事儿？这是一个白城县白城镇一个家里电话吗？这个不是，这个是拜城县的行政服务中心这个公安局窗口的电话。Telefonimizni qabul qilgan bu xodim bilan oramizdagi savol-javob tövendeki şekilde devam kıldı. Nayten faşanda bağlan şirken şenşan liman faşanda mı? Qaysikine bayda yüz bergen vaka naya bazarçı yüz berdi mi, yezdi mi? 不是在县城，也不是，好像也不是在乡里面，不是在乡里面。听说是在山上嘛，山上面。 Bilishimcha bazarçı mi emas, yezdi mi emas, tağda. Şu vaka çıkan kömürkanga en yakın yeza yoki bazar qaysi? 那是一个镇，那个铁热个镇吧，好像听说是在铁热个镇那个范围。 Terek Bazarı'daki soğan kömürkanda yüz berdi. Sıcan当中, sıvanda和受伤的是多少? Vakada kaç kişi öldü? Kaç kişi yaralandı? 现在这个消息封锁的非常严，我们没有官方的消息。现在这个消息封锁的非常严的。 Bu vaqt kuchlarlar nayt chin qamal qilinaqliq. Hukumat hech qanday xabar bermadi. Shunga tafsilotidan mening xabarim yo'q. Sıvan和受伤有警察吗? O'lganlarning orasida saqchilar bormi? 好像听说好像有吧，我只是听说有群众，也有警察，都有受伤的好像还挺多。这山上面有那么多人吗？有打工的嘛？啊，对，打工的群众可能都不注意，然后就突然开始了就。哪一天发生的？Vaka qaysi kuni yuz berdi? 上个星期四的晚上。 Bilishimcha, payshanba kuni kech, juma kuni sahar atrofida yuz berdi. Vakadan siz qanday xabar topdingiz? 我们今天就是到街上出去办事的时候，看到就是设的那个岗公安局警察设的岗，警察手里面拿的有那个人像，还有就是垒了公示，就是那个沙袋垒的公示有呢，还有就是枪的话来，警察在每一个岗上面都有枪。 Juma kuni balamni maktabga opag'ini borgan. Maktab darvozasidagi qarovulxona ko'chaga yo'tkilibdi. Qarovullar 10 necha ko'paytirilibdi. Yana do'qmishda to'saqlar qurilibdi. Ko'chadagi qurolli saqchilarning soni kundan kunga eshiyotidir. Bugun bolalarni maktabdan 2 soat burun qo'yib berdi. Bularning hammasi shu xonda ish chiqqanlik uchun. 学校放学时间也早了，学校放学的话下午7点40就放学了，早的就放学了啊。 昨天呢？ 昨天有岗呢，但是没有枪。昨天，但今天后来枪都增加了。今天突然就开始出现了。今天。星期五的情况怎么样的？
Bugün ahvalning jiddiyligini dediniz. Juma kuni vaziyat qandaqdi? 星期五早上的时候，我送孩子上学，经过那个路口的时间，有那个公安局那个巡控大队的人，设的岗，人已经增加了一些了，比原来路口上面的巡控，原来说嘛，那个巡控都是在学校门口那地方定点的。你的孩子没有知道吗？就是学校没有通知他们为什么放假早一点。Balangizga maktab vaqa chiqqanligini uqtiribdimi? 知道娃娃肯定都知道呢，娃娃肯定知道呢。那个因为有受伤的人嘛，受伤的人后来医院就送到医院去了。医院的那个工作人员的话呢，娃娃也有娃娃呢呀。医院的工作人员也有小孩的话可以互相说什么原因，对吧？小孩就互相就知道了，他们都会知道的。 So'rab baxmadim. Ammo u kuni Yardala doktorxonaga opirildi. Doktor sestralarning maktabda bolalar bor. Shunga bolalar bu ishni bir-biridan uqdi deb o'ylayman. Biz bu uchurga erishgandan keyin voqea yuz bergan Terek bozoridagi bir tekshirish punktiga telefon qildik. 您好，这里是半城县。 Voy, Qanday ahvolingiz yaxshimi? yaxshi-ku. Qanday nimalarga diqqat qilyapsizlarmi bexatarlik jihatdan va voqea chiqqandan keyin? Shu vaqa chiqqandan keyin shikoyatda hozir ishlardan o'qib turibdi. So'may 24 soat yuryapmiz. Voqea chiqqan yer bilan sizning bu nimaniki punktning oraliq qanchalik bor? Vaqa chiqqan bilan punktning oraligi 20 kilometrda shu. Shu voqea yuz bergan kuni siz nazdingizmi punkti bormi yo'qmi? Punktni uzatdim. Nima? Men ishlagan. Voqeani nima voqea deb oldingiz? Meni qo'rqim kelganda shu biz shu kun 18 soat degan vaqtda shundan mashina olib ketdi. Shuni so'rab baxtli so'rsaga bu ishni so'ramanglar. Siz shuni bak ortiqcha gapni so'ramadi. Shu tepada ashta. Shu saqchilarni o'ltirib muqayfat bakadi deyadi. Do'xtir boshqa gap so'zim so'ramadi. Voqea yuz bergan o'rin qaysi o'rin? Vaqa yuz bergan o'rin So'g'an Mikanda degan xonning ko'mirkoni. Shu yerda bir tog'ning bir jilg'ining gapi bor. Ma'lin nima deydi? Shu ko'mirkon bor, ma'lining ismi nima shu yerdagi? Shu tog'ning yo jilg'ining. Şu Soğan Mekan şu amde bu ma bizim bayda Kapslan derya var emasmi? Kapslan ha. Şu daryanın ki buyuq joylashgan ko'mirkon bu. O ko'mirkonda asosli hozir bir xanzular jiqmi ishlaydigan Uyg'urlar bormi? Xon xo'ja butun xanzu. O'lgan saqchining yaralangan o'lgan saqchining sonini qancha deb dedi? Qancha deb oldinglar jamiyatdan? Jamiyatdan 5 deb oldim. Tirek saqchixondan shu 5 nafar saqchi qazo qilgani deb boshlagan. Nimalardan-chi qarshi tarafdan qancha odam o'ldi deb oldinglar? To'g'ri qarshi tarafdan odam o'lgan to'g'ri qilgan. Demak shu kuni 5 saqchi o'lgan bo'ldi, ammo qarshi tarafdan qancha odamning o'lganligi haqida ma'lumot yo'q. Shu yandash xonda ishlaydigan bir ag'ayna batning og'zidan anglashimcha hamda 30-qiraq odam ashta qazo qildi deb boshlab anladim hamda. Tamam. Qaysi ag'ingiz shu yandash xondikisi? Xonda bir Jamol deb anchaki ko'jang asha. Jamolning deyishida 30 necha odam qazo qildi dedi. Shunami? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bu Jamol Aysami? Shu biz bugun qaysi kundagi bu xondagi voqea haqida bizmish oldingi sabtiki shu voqea yuz bergan rayondagi saqchilardan bularmi bexatarlik xodimlaridan aniqlab deb telefon qilishimiz. Voqea yuz bergan kuni siz nima dedingiz? Voqea yuz bergan kuni soat 2:30 o'zliqlasib 2:30 biznikim bozorlik Turkanda bo'lgan orliq unda 20 kilometr emasmi? Ha. Shundan biznes başka ajan tutmakta udan kelmeye gelip. Bu bizde çatıştık digenlikinin iş falan vakit kalmışlar. Yani tabii sanırım masrafta o bunun yakamadı. Bu gütüka yolga çıkar kurtlarken itik kayak pozisyonu alan berip lakin Kardeşliğimden gidip kardeşlik ettik. Kimden nekin tokal kızlara anahtarlık vakit üzerine. Şunu sizden berip nak meydanı berip köygünüz değil mi? Nekin meydan verip köygünüm. Şu yollarını şu çal kurtlarken şu maşın toşun başladılar. Hiç kanlık A tarafın bile ötkazımı dokma tarafın bile ötkazımı şundan gördüm şu. Qaysi kuni saat necha oldu bu? Perşembe günü mü, cuma günü mü? Sizden bağa vaqtınız. 18-cısla saat 4'ten 54'ten bundan tutmam katından aşağı bağa vaqtımda 5'ten 15 yigine ettim. Hörmetli radio anglışlar. Hazırgıç egellengen umumi uçur ve toluqsuz ma'lumotlardan qaraganda voqeada o'lgan va yaralanganlar sonining 40 atrofida ekanligi o'ttirg'i chiqmoqda. Kanalımızga a'zo bo'lgan bo'ladigan tarix bergan barliq qarindoshlarımızdan Allah razı olsun. Qarindoshlarımızning yaqindan qo'llab qo'yilishi, tarixni berilishi, hammalarga bilan texnik güzel programmalar o'tirib chiqsa, hammangdan Allah razı olsun.